Biz 17 kuni kelib edik, обед dan keyin. Soati где-то 4-3larda keldik. Boshladik ishni. Mana лёдка miz teshilib qoldi. Haqiqatan ham texnik причина bilan teshilib qoldi. Xo'p. Bizning baliqlar tushadigan nimalar mana bular. Men qarmoqni ko'rsatayinda mana. Qarmoqni buni ko'ryapsizlar, a? Qarmoq mana shu loqqalar mana shunga tushadi-da, xullas. Mana shunday qo'lday katta. Buni hali moydasi mana yerda kattasi borda, nima u kirib qoldi. Xullas, bu ota. Mana shundayki qarmoqqa tushadi, mana ko'ryapti hamma. Mana qarmoq, mana qo'lday xullas. Mana shunday qo'ldaylarni ham где-то hozir baliq 3 ta baliq ushlaganmiz. 1,5 kilolik loqqalar ham mana shunday katta qarmoqlarni ham карась ni, mana shunday карась ni yeydida, 10 santi, 15 santi карась ni yeydi. Xo'p. Biz mana shu qarmoqdan bu yoqqa xullas 60 dona, 62 dona qarmoqni qo'yib qo'yibmiz jiyaklarga. Притяг deydi, притяг 3 ta 3 ta qarmoq tuzmaday bo'lib suvning betiga qo'yiladi, faqat баклажка qo'yiladi. Kechasi jotib kayf qilasizlar, qildiqda endi o'zimiz. Kechasi jotamiz, qarmoq uradi-ku, baliq shunday yegan payt карась ni баклажка bang bang uradi. Hozir mana dovush ixo beradi-da, shunday ixo beradi. Ana shunday. Baliq bo'lsa, mana baliq tushgan baliqlar. Mana. Mana bunga tushgan baliq. Mana shu baliqlar tushgan xullas. Mana bu 20 kilodan ziyod. 20 kilo bor. Yana bu ham mana shundayki bir 5 kilo, 6-7 kilo bunavsi, 6-7 kilo bunavsi ham 1,5 kilo, 2 kilo shunday. Mana shunday baliqlar tushadi. Xullas, баклажка qarmoqni yegandan keyin баклажка shunday o'ynaydi. Baliq jon talpasida chiqaman deydi-ku. Baliq chiqaman deb tortadi, guvillatib, баклажка paq paq uradi. Bunda yerda ixo berib paq paq qilaydi. Hozir o'yladim-ku. Так что mana природа shunday patta matta daraxt jingilzor shundayki nima bo'lib yotdi-da. Mayli.